Tug'ruqdan keyingi katta qorin. Bu haliyam sizni muammoyingizmi? O'tgan galgi postimizda juda ko'pchilik mana shu muammodan aziyat chekib, qornim kirmayapti, sport mashqlar foyda bermayapti deb izoh qoldirgan ekan. Biz diastaz haqida ma'lumot berdik, lekin bu ma'lumotlar ko'pchilikda to'liq emas. Ya'ni juda ham ko'pchilik diastaz nima ekanligi haqida bilmaydi. Afsuski, tug'ruqni boshidan kechirgan, katta homiladorlik bilan farzand dunyoga keltirgan va muntazam ortiqcha vaznni ko'tarib yurgan ayollarimizda diastaz kasalligi uchrashi mumkin. Diastaz kasalligining alomatlari bu albatta katta qorin. Ya'ni farzand dunyoga keltirgandan keyin 1-2-3 yil, ya'ni katta muddat bo'lgan bo'lsa-da hali ham qorinning kirmasligi. Ikkinchisi, bu mashq qilayotganda yurish, yugurish, press kabi mashqlar bilan shug'ullanayotganda qorinning pastki qismida bo'ladigan og'riqlar. Uchinchisi, g'ayrioddiy katta bo'rtib chiqqan kindiklar. Keyingisi, siydik tutolmaslik va jinsiy aloqa paytida bo'ladigan noqulay vaziyatlar. Keyingisi bu qabziyat. Mana shu alomatlardan bir nechtasi agar sizda bo'lsa, katta ehtimol bilan sizda diastaz tashxisi bo'lishi mumkin. Xo'p, birdaniga jarrohga chopishga shoshilmang, chunki ushbu kasallikni uy sharoitida davolansa bo'ladi. Keyingi videoyimiz bu haqida bo'lishi uchun ushbu videoga like bosing, kommentariyada plus qoldiring va albatta keyingi videoyimiz uy sharoitida davolaydigan mashqlar va usullar haqida bo'ladi.